Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tarixdan ma'lumki, urushlarning asl sababi boylik orttirish hisoblanadi. Qaysi mamlakatning xazinasi ko'p bo'lsa, bu boylikning ortidan keladigan balo ham katta bo'lgan. Bugungi videoda aynan bolsheviklar tomonidan Buxoro amirligidan Rossiyaga olib ketilgan million-million so'mlik qimmatbaho boyliklar haqida so'z yuritamiz. Rossiya imperiyasi 1865 yil Toshkentni bosib olgach, podshoh hukumatı xonliklarini birin-ketin egallash rejasini tuza boshladi. O'lkani bosib olish uchun barcha harbiy harakatlar aynan Toshkentdan turib tashkil etildi va boshqarildi. O'rta Osiyo yerlarini egallab olish maqsadida podshoh hukumatı xonliklar o'zaro birlashmasligi uchun bo'lib tashla, hukmronlik qil tamoyiliga amal qilib, ularni bir-biriga qarshi gijgijlay boshladi. Buxoro amirligining Rossiya tomonidan bosib olinishi 1868 yil 1 may kuni zamonaviy qurollangan podshoh armiyasi Cho'ponota tepaligida pilta miltiq va qilich bilan qurollangan amir qo'shinini taslim etadi. 23 iyun kuni amir Muzaffar mag'lub bo'lganini tan olib, bosqinchi general Fon Kaufman bilan tinchlik shartnomasini imzolashga majbur bo'ladi. Shu tariqa Buxoro amirligi Rossiya imperiyasiga bo'ysindiriladi. Shartnomaga ko'ra Buxoro amiri tashqi siyosatda Rossiya imperiyasiga mutlaqo qaram, vassal bo'lib qoldi. Amir urush boshlanishida o'zini aybdor ekanligini tan olib, abadiy do'stlik belgisi sifatida Rossiya qo'shinlarining harbiy xarajatlari uchun 500 ming rubl beradi. Lekin amir tashqi mustaqilligidan mahrum qilingan bo'lsa-da, o'z fuqarolar ustidan cheklanmagan hokimiyatni saqlab qolgan edi. 20-asr boshlarida amirlik ijtimoiy hayotida bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan ikki siyosiy kuch paydo bo'ldi. Birinchisi, Buxoro amirligining siyosiy hayotini demokratik asosda qayta qurish, mamlakat iqtisodini rivojlantirish va Buxoroni ilg'or davlatlar qatoriga ko'tarilish uchun astoydil kurashuvchi yosh buxoroliklar harakati. Ikkinchisi, har qanday yangilik va islohotlarning dushmani bo'lgan amir hukumati hamda diniy mutassiblar edi. Yosh buxoroliklar o'z faoliyatlarini 1910 yildan boshlashgan bo'lib, bu siyosiy harakatning tashkil etilishida yosh turklarning Ittihodi va Taraqqiy partiyasi katta ta'sir ko'rsatgan edi. Abduvohid Burxonov, Usmon Xo'ja, Muso Saidjonov, Abdurov Fitrat, Fayzulla Xo'jayev va Sadriddin Ayni kabi ko'plab ziyolilar yosh buxoroliklarning yetuk namoyandalari bo'lishgan. Yosh buxoroliklar mamlakatda quyidagi ishlarni amalga oshirishni ko'zlashgan edi. Amirlikdagi yer suv masalasiga katta e'tibor berish, milliy armiyani shakllantirish uchun harbiy maktablar ochish, moliya masalasida kirim chiqimlarini hisoblash, ma'rif sohasida amirlik xazinasi hisobidan maktablar va oliy o'quv yurtlari ochish va eng asosiysi yakka hokimlik monarxiyani Yevropacha konstitutsion monarxiyaga almashtirish. 1910 yil 10 dekabr kuni Amir Abdulahad vafot etgach, taxtga uning o'g'li Said Olimxon o'tiradi. Amir Olimxon hali siyosiy kuchga ega bo'lmagani uchun yosh buxoroliklarga yon berishga majbur bo'ladi va islohot o'tkazish uchun va'dalar beradi. Ammo 1917 yil Rossiyada bo'lib o'tgan fevral inqilobidan so'ng podshoh hukumatining ag'darilishi amirlikdagi ijtimoiy-siyosiy vaziyatni keskinlashtirib yuboradi. Yosh buxoroliklar Rossiyadagi tartibsizliklardan foydalanib, amirni tezroq islohot o'tkazishga undaydilar. 1917 yil 7 aprel kuni Amir Olimxon mamlakatda islohot o'tkazish to'g'risida farmon beradi. Ushbu qaror Amir saroyida 200 ga yaqin amaldorlar va diniy ulamolar oldida o'qib eshitiriladi. Farmonda amirlikda soliq ishlarini tartibga solish, sanoat va savdoni rivojlantirishga,
amaldorlarni nazorat ostiga olish va ularga aniq miqdorda maosh tayinlashga, nochor fuqarolarga g'amxo'rlik qilish uchun maxsus komissiya tuzishga, bosma matbuotga asos solishga, qamoqxonadagi erkin fikrlilarning barchasini ozod etishga, ma'rif va fan texnikani rivojlantirish hamda dunyoviy fanlarni o'qitishga va'dalar beriladi. Lekin bu qarorni din peshvolari shariat qonunlarining buzilishi deb qabul qiladilar. Shundan so'ng yosh buxoroliklar harakatida bo'linish yuz beradi. Mahmudxo'ja Behbudiy va Mirzo G'ulom amirning bu islohotlarini qo'llab-quvvatladilar. Ammo Fayzulla Xo'jayev, Abdurav Fitrat amirdan yanada chuqurroq islohot o'tkazishni talab qildilar. 1917-yil 8-aprel kuni Fayzulla Xo'jayev va Abdurav Fitrat boshchiligida Buxoro shahrida norozilik namoyishi bo'lib o'tadi va unda 5-7 ming kishi qatnashadi. Namoyishchilar o'zbek va rus tillarida "Yashasin ozodlik, konstitutsiya, matbuot erkinligi va mamlakat mustaqilligi" deb yozilgan yorliqlar ko'tarib chiqadi. Bundan g'azablangan amir 200 ta piyoda va 300 ta otliq askarni namoyishni bostirish uchun yuboradi. Shundan so'ng Buxoro ko'chalarida katta to's-to'polon va tartibsizliklar boshlanib ketadi. Yosh buxoroliklar harakatining ko'plab a'zolari qo'lga olinib, zindonga tashlanadi. Diniy ulamolar esa amirdan qo'lga olinganlarni o'limga hukm qilishni talab qiladilar. 1917-yil 14-aprel kuni Amir Olimxon islohotlar haqidagi farmonini bekor qiladi. Ta'qibga uchragan yosh buxoroliklar harakatining namoyondasi Fayzulla Xo'jayev Toshkentga boradi. U yerda bolsheviklar partiyasining a'zolari bilan muloqot qilib, Leninning g'oyasi haqida xabar topadi. Shundan so'ng Fayzulla Xo'jayev 1918-yilning yozida Toshkentdan Moskvaga yo'l oladi. Moskvada u bolsheviklar partiyasining bir qator a'zolari bilan uchrashib, suhbatlashadi. Bolsheviklarning yolg'on g'oyalariga ishongan Fayzulla Xo'jayev amir hokimiyatini bolsheviklar yordamida ag'darib, Buxoro xalq respublikasini tuzishni maqsad qiladi. Bolsheviklar O'rta Osiyo xonliklarining xazinasi haqidagi mishmishlarni eshitishgan edi. Bu boylikni qo'lga kiritish uchun Fayzulla Xo'jayevga harbiy yordam berish orqali xufiyona rejalar tuzishadi. Buxoro amirligiga to'satdan shiddatli hujum uyushtirilib, uni bosib olish rejasini bolsheviklarning ishongan generali Mixail Frunze tuzib chiqadi. Rejaga ko'ra, Qizil armiya Buxoro amirligiga 5 tomondan hujum qilib, shaharni o'rab olishlari kerak edi. Bolsheviklar Buxoro amirligini bosib olish uchun 10 ming zamonaviy qurollangan askar, 74 ta zambarak va 12 ta bombardimonchi samolyot yuborishadi. Sovetlar tez orada Chorjoy, Karmana, Kitob va Shahrisabz shaharlarini egallab olishgach, Buxoro shahri qurshovda qoladi. Buxoro shahrini o'rab olgan rus qo'shini zambaraklardan tinimsiz o'q uzib, shaharni vayron qiladi. Ko'chalar jasadlarga to'lib ketadi. Xususan, Amir Olimxon o'zining Buxoro xalqining hasratli tarixi kitobida shunday yozadi. Bu urush asnosida dushman taxminan Buxoroning yarmini to'p va pulemyotlardan o'qqa tutib, ko'p falokat yetkazdi. Musulmon bechoralar dushman dastidan mol dunyosini, farzandlarini tashlagancha nima qilarini bilmay, har tomonga qocha boshladilar. Shunga qaramay, bu bandayi ojiz 4 kecha 4 kunduz dushmanga qarshi urushdim, qattiq jang qildim. To'p o'qlarining ko'pligi, bomba yog'dirishi natijasida Buxoro shahrida talofat va xarobaliklar ko'payib ketdi. Voqealar guvohi bo'lgan tarixchi Muhammad Ali Baljvoniy o'zining Tarixi Nafoi asarida shunday yozadi. Qamal vaqtida 3 mingga yaqin hovli, 3 mingdan ortiq do'kon, 20 ta saroy, 29 masjid, 34 gumbaz yonib xarob bo'lgan. Shahar qariyb 20 kun olov kabi yonib turgan. Buxoroning shu darajada xarob bo'lganini hech bir tarix ko'rmagan edi. Buxoroliklar bu kunlarni kichik qiyomat deb aytishdi.
Amir Said Olimxon iloji boricha tarixiy obidalarni, muqaddas joylarni saqlab qolish va katta vayronagarchiliklarning oldini olish maqsadida Frunze huzuriga Qushbegi Nasrullobiyni elchi qilib yuboradi. Amir Olimxon Frunzidan shaharni bombardimon qilmaslikni va xalqqa shafqat etishni so'raydi. Frunze esa bunga javoban Amir butun xazinasini topshirib, shahardan chiqib ketishi lozimligini aytadi. Shunda ilojsiz qolgan Amir juda katta bo'lgan xazina ro'yxatini Frunzega topshirib, Afg'onistonga ketadi. 1920-yil 2-sentyabr kuni shahar darvozalari ochilgach, Qizil armiya Buxoro poytaxtiga bostirib kiradi. Leninning buyrug'i bilan xalq va amirlik xazinasi talanib, Rossiyaga olib ketiladi. Buxoro amirligining oltin zaxirasi haqida har xil ma'lumotlar uchraydi. Xususan, 1914-yilda chop etilgan Oyna jurnalida amirlik xazinasi haqida quyidagicha ma'lumot beriladi. Buxoro amirining tasarrufi ostida bo'lgan xazinasida oltin va kumush shu darajada mo'l bo'lganki, hech bir davlat xazinasi bu darajada bo'lmasa kerak. Amir xazinasiga tegishli oltin, kumush va boshqa zibu zinatlarning ro'yxati yozilgan daftarlarning taxlami 1,5 olchin bo'lgan. Ma'lumot uchun, 1 olchin 70 santimetrni tashkil qiladi. Saqlanayotgan oltin va kumush pullarning bo'yi 50 olchin, eni esa 20 olchin keladigan bir tog'dan iborat edi. Bundan tashqari, yana bir yerto'lada xazina bo'lib, u yer rus va boshqa bir qancha davlatlarning oltin pullari bilan to'ldirilgan edi. 1917-yil Amir Olimxon Qushbegi Nasrullobiyga amirlik xazinasini ro'yxatga olishni buyuradi. Ro'yxatga ko'ra, amir xazinasi quyidagicha bo'lgan. Buxoro tillasi 1,148,380 dona. Rus tillasi 4,365,100 dona. Yombi xonadagi Gamburg tillasi 1,108 fut, ya'ni 17 tonna yu 728 kilogram. Yombi xonadagi Gamburg kumushi 2,844 fut, ya'ni 45 tonna yu 404 kilogram. Rus kumush tangalari 1,385 fut, ya'ni 22 tonna yu 160 kilogram. Buxoro tangasi 62,834,780 dona. Buxoro mis tangasi 731 put, ya'ni 5 tonna yu 696 kilogram. Tilla kukuni 16 put, ya'ni 1 tonna yu 56 kilogram. Rus banki kumushi 864 put, ya'ni 13 tonna yu 724 kilogram. Yana jami 34 nomdagi qimmatbaho osori atiqa ro'yxat qilindi. Shaxsan Amir va uning oila a'zolariga tegishli bo'lgan boyliklar ro'yxati. Yirik brilliantlar 3482 karat, shuningdek, buyumlarga tikilgan brilliantlar 968 karat, buyumlarga tikilgan qimmatbaho toshlar 8617 karat va hokazolar mulk sifatida qayd etildi. Bundan tashqari, Amirga yaqin bo'lgan insonlarning boyliklari ham xazinaga daxldor deb hisoblangan. Xususan, Amirlik bosh qozikalonining boyligi quyidagicha miqdorda bo'lgan. Yombi xonadagi Gamburg tillasi 38 put, ya'ni 608 kilogram. Tilla buyumlar 85 put, ya'ni 1 tonna yu 360 kilogram. Kumush buyumlar 90 put, ya'ni 1 tonna yu 440 kilogram. Brilliantlar 920 karat. Qimmatli toshlar 14 put. Rus tilla tangalari 965,000 so'm. Chet el tangalari 4,468 dona. Buxoro tillalari 289,014 to'plam. Buxoro tangalari 7,149,156 to'plam va Rus banki kumushi 128,987 so'm. Mana shunday katta miqdordagi oltin va qimmatbaho boyliklar. Albatta, bu xazinalarning barchasi xalqqa teng miqdorda taqsimlab beriladi degan bahonalar bilan Rossiyaga olib ketiladi. Hujjatlarda Frunze Rossiyaga olib ketgan oltin va boshqa javohirlarning miqdori
ba'zi bir ma'lumotlarda har biri 10, 13 tadan kam bo'lmagan vagonlardan iborat 2 poyezdda olib ketilganligi qayd etilgan. Bu ham yetmaganidek, hokimiyat tepasiga kelgan yosh buxoroliklar Frunziga minnatdorchiliklarini bildirish uchun amirning o'ta nodir oltindan yasalgan qilichi va xanjarini sovg'a qilib yuborishadi. Ammo Frunzi Moskvaga qaytgach, hukumat tomonidan qo'lga olingan va bir necha oy qamoqda saqlanib, mol-mulki musodara etilgan. Amir Abdulahad qo'l ostida 22 yil xazinabon bo'lib ishlagan To'qsoba Muhammadiyevning yozishicha, amirlik xazinasi talab ketilganidan bir oy o'tib, bolsheviklar vakillari Buxoroga kelishgan va uni chaqirib, xazinaning qolgan qismini topib berishni talab etishgan. Shunday qilib yosh buxoroliklarning harakati va Sovet hukumatining bevosita rahbarligida amalga oshirilgan inqilob Buxoro xalqiga qimmatga tushdi. Xalqning million-million boyligi zo'ravon bolsheviklar tomonidan talanib, ularning g'arazli manfaati yo'lida xizmat qildi.